kecha Real bilan Barsa o'yinini ko'rding. Real deganing. Farg'onada Real taksi chiqdi, ko'rdilaringmi? Yo, tezligini ko'rding futbolchilarni? Mana nima ketyapti, mana. Tezlik deganlaring. Bo'lmas tez ekan Real taksi. Bitta telefon qilsa kelyapti. 87-minutda 11 metrdan shunaqa zo'r gol urdi, aling ko'rsang. 11 metrdan 87-minut deganing. 11:87 ga qilsa Farg'onada uchib kelar ekan Real taksi. Ya, paslar ham shunaqa qulay, komfort tasha beryapti. Yo'l urmasa. Komfort deganingi. Luboy mashinasi komfort ekan. Qani endi biz O'zbekiston termasi ham shunaqa o'ynasa. O'zbekiston deganlaring Farg'ona, Andijon, Termiz, Navoiy, hamma viloyatda 11:87 ga qilsa kelar ekan. Qaruvchi bolalardagi professionalizmga tan berib yuborasiz. Professional deyapsiz-ku futbolchilar. Real taksida shopirlari ham professional. Jonga deydi, jim o'tirib turgan. Oxirigacha ko'ralmadim, telefonni puli tugab qoldi. Real taksiga telefonda puli tugasa ham 11:87 ga qilsa ham bo'ldi. Taksini tiqishtirmay turgan mana shu yerga. Jon kuydirib futbol haqida gapirdi. Real taksi ham jon kuydirib shu xalqqa xizmat qilyapti. Xullas kalom, o'yin tashi qo'shimcha daqiqalargacha masaq qo'ydi. Ana qo'shimcha daqiqa degan gapda qo'shimcha qilmoqchiman. Real taksi bor-ku.